Salom dostlar, sizlar bilan yana o'sha Javohir gang do'stlar. Sizlar bilan biz bugun Minecraftda super biznesning ikkinchi qismini olamiz dostlar. Albatta like'larni dirsillatib tashlanglar dostlar. Do'stimning ham kanali ochildi. Unga ham obuna bo'lib qo'yasizlar. Albatta yakshanba kuni video chiqadi do'stlar. Videolar chiqishni boshlaydi. Qiziqarli, juda ajoyib videolar. Albatta ko'ringlar do'stlar. Do'stlar, o'yinga kirsa yana boshlayman, men to'xtab turaman. Mana do'stlar, o'yinga ham kirib oldik. Do'stlar, albatta bugun super biznesning ikkinchi qismini olamiz do'stlar. Mening biznesim kattalashdi do'stlar. Albatta biznesimga ko'rib like bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Menda 6 stack olmos bor do'stlar. Bugun sal ozgina tosh kerak do'stlar bizga. Ozgina 3 tagina tosh kerak do'stlar. 3 tagina. Kirkan qo'lga olamiz do'stlar, albatta. Ya, qo'ldi. Do'stlar, mana uji tosh topdik. Yo, 4 ta kerak ekan bizga. Bo'ldi do'stlar, mana olib oldik. Sakraymiz. Uppala qo'yamiz, yopib qo'yamiz. Do'stlar, yaxshi mototsikl. Birinchi qismini ko'rmagan bo'lsanglar, ko'rib olinglar super biznesni. Mototsikl sotib olganman. Olmosini o'g'irlab ketganman do'stlar. Sura do'stlar. Zo'r yurtda. Hozircha meslarga kattalashgan biznesimni, rivojlangan biznesimni ko'rsataman do'stlar. Albatta ko'rib baho berasizlar. To'xtaymiz. Sal chekaroqqa to'xtaymiz do'stlar. Mana meni mototsiklim orqasida sandig'i bor do'stlar. Narsa qo'ysa bo'ladi, qanday deysizlarmi? Itsak o'tirasizlar, kim mana open dedi. Mana narsa qo'ysanglar bo'ladi. Toshni qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi do'stlar. Mana kattalashgan biznesim mana birinchi qismda boshqacha edi-ya do'stlar. Mana hozir o'o sotib o'o xaridor keldi. Eshitdi. Nima? Ano, karachi, qara xaridor keldi. Xo'p. Ha, sotaman. U yozilib turgan, u 02 15 olmos turadi. Oling. Ha, olaman. Ertaga kelim olaman, xo'pmi? Xo'p, keling. Yaxshi, hozir mana ikkinchi joy ham ochildi do'stlar. Bunda mototsikl Spark ham bor. Albatta ko'rib baho berishingiz mumkin. Bu yerda kirka va bolta bor. Albatta buni JTL bilan o'qisanglar bo'ladi. Ha, men bilan gaplashsanglar, men savdolashib beraman. Mana bu yerda esa qilichlar bor do'stlar. Albatta kelinglar meni do'konimga do'stlar. Kattagina bo'lib qoldi. Hozircha mana bu yerda bochka qani, 8 olmos yaxshi. Narxlar tushibdi, kassada qani. Yaxshi. Verstak 03 20 olmos. Qaysi verstak sotildi bugun? Bugunmi 03 sotildi bitta. Yaxshi. Verstak 02 15 olmos. Birinchisi 10 olmos ekan pechkalar. Pechkalar arzonlashibdi, ozgina bo'lsa ham birinchisi. Aha. Arzonlashdi, bozorda ham arzonlashib ketdi-ku. Lekin divanlar o'sha narxda ekan-a? Ha. Eshitdikmi? Mushukdi yo'q-a? Hop. Katta sandiq qimmat bo'pti-ya. Endi bozorda ham oshib ketyapti. Yaxshi. Qara xaridor keldi. Hop. Ha, kesin meni oldinga. Mashinaga ketdi. Tanlayapti-da hozir. Pechkani 02 variant 02 Nulikka anusini tanlayapti, qaragin lekin. Qaradim. Arzonroqqa bergin. Hop. Yem mototsikl esdan chiqdi do'stlar. Uyga boramiz do'stlar. Bugun uyga borish uy mol. Moldir urib ketadim do'stlar. Bu bitta uy. Ana yerdan bo'lar do'stlar. Ye? Qoch. Uyga qoch. Anuki?
Esinglerde mi? Olmasın alıp kaçıp gitirdim. Birinci kısmını körüp olinglar dostlar. Körmeganlar bolsa birinci kısmını ham xuddi shu meni qishlog'imga keluvdi. Xuddi shu odamlar dostlar. Yangi odamlar ham kelibdi. Men oldiga borib so'rashaymikan? Men tanimasa kerak-a dostlar. Hozir men tosh bilan kirkani qo'yay dostlar. Hozir olamiz. 4ta toshni oldik dostlar mototsikl sandig'idan. Olmasımını kaytar diye bakırıp kolaydı. Esilerden mi? Dostlar bir kareler. Oldu gibi orada içi. Men tanımasın. Ne çıkılıp tanısı olmasımını ber deydi. Gettik dostlar. Gitti yapmış. Oo, bugün maşınalar satılarken dostlar. Toxtaymiz mashinaga. Mototsiklni hech kim. O, biznesmenlar ku do'stlar. O, biznesmenlar, o, mashina sotdi. Vau, menga mana bu mashina yoqdi. Balki sotib olarman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Men seni qayerdadir ko'rganman. Men biznesimda uchrashib qolgandirimizda. Ha, mayli. Do'konimda kattagina do'konim bor, bilasizmi? Men ham biznesmenman. Anaqdami? Ha, o'sha to'g'risida. Ha, men ham yerdan olib turaman, verstaklarni. Divan, olib turing, arzonlashtirib beramiz sizga. Xo'p. Brat, bugun nimalar sotilyapti endi? Bugun mashinalar qara mana. Qachon boshlanadi endi? Ertaga boshlanadi. Ertaga boshlanadi, do'stlar. Do'stlar, ertaga boshlanar ekan, men qora mashinani olmoqchiman, do'stlar. Qaralar zo'r. Ha. Kamiga arzonlashtirib qanchaga berasiz? Kamiga 60 ta olmasga. 5 stak. 5 stak olmasa 5 stak. Bo'ldi mos, ertaga kelaman, biznesmenlarni qaraylar. Men sotib olaman. Men sotib olaman. Yo, men sotib olaman. Men sotib olaman. Men sotib olaman. Men. Do'stlar, biznesmenlar talashishini qaraylar. Albatta like'larni bosasizlar degan umiddaman. Uyga boramiz do'stlar. Ertaga boshlanar ekan. Ey, meni pulim yetarmikan? Do'stlar. Qani o'tamiz. Uyga kiramiz do'stlar. Qaysi sandiq deydi pul bundan? Bundan emas. Pulim 6 stark ekan. Lekin bilasizlarmi uni biznesmen bor-ku? Bilasizlarmi uni? Qizil kiyimli i Anu, olmos kiyimli kiygan bilan oltin kiyimli kiyganlar rosa 10 stakgacha berib yubora oladi. Chunki ular juda ham mashhur biznesmenda, juda ham mashhur do'stlar. Meni pulim yetarmikan uni olishga, do'stlar? Do'stlar, qorong'i ham tushadi hozir. Bir soat qoldi qorong tushishiga. Do'stlar, qani biznesimga boraychi, kim mototsiklim sotishim kerak, do'stlar men. Mototsiklim sotishim kerak. Mototsiklim kimgadir sotishim kerak. Voy assalom. Xaridor ko'payib ketibdi-ya? Ha, ko'payib ketdi xaridorlar. Nimalar olishdi endi? Olmadi, shu ertaga indi olib ketaman dedi pulim chiqqanda. Oyligim chiqqanda dedi. Yaxshi. Voy, divanlar deb otib ko'rishyapti-ya? Divanlarda yumshoqmikan deb yotib ko'rishyaptimi endi jiddi? Shu oldinga boryapman. Qara. Shu mototsiklimni olsang bo'ladimi? Sotib olsang bo'ladimi? Ha, menga juda ham yoqadi. Necha mingga berasiz? Endi arzonlashtirib beraman, sotuvchimsan-ku. 2 stak olmos bera olasanmi? Ha, bera olaman. Bo'pti bo'lmasa ertaga sotaman senga, xo'pmi? Bugun kech tushib qoldi. Qani narida? Lekin nima lekin? Hozir olmoqchi edim-da men. Hozir ertaga olar, kech tushib qoldi. Xo'p. Qani narigi jiteldan so'rab ko'raychi? Unga bormang, u xasis, rosa kam beradi. Ha? Rostammi? Ha, ishdan bo'shatishim kerak ekan-da, qani so'rashib kelaychi?
Salom alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi. Ha, ha, yaxshi o'zingchi. E, men xo'jayiningman, tanimayapsanmi? Tanayapman. Qaruvchi, qara. Nima demoqchi eding? Nima qilishim kerak xo'jayim bo'lsang? Ishdan bo'shatilding, qaruvchi. Men simayaptim meni. Ish so'rab yanglib kelyapti meni oyog'imga, do'stlar. Uyga boramiz. Uxlaymiz do'stlar. Ertaga albatta mashina sotib olishga harakat qilamiz. Do'stlar, mototsiklimizni sotib mashina sotib olishga harakat qilamiz. Albatta uxlaymiz. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi do'stlar? Yorug' tushdi. Ketdik, hozir boshlanadi. Bir soatdan keyin boshlanadi do'stlar. Tezda mototsiklni sotish kerak. Ketdik. Assalomu alaykum. Hey, qalaysan? Yaxshi, o'zingizchi? Bo'ldi, qaruvchi sotib, hozir boshlanadi-da. Men mashina sotib olish uchun sotib olyapman. Oling mashina. Bo'ldi, oldim. Bo'pti. Mototsikl senga. Xo'p, rahmat, xo'jayin. Yuguramiz, do'stlar. Hozir sotiladi, do'stlar. Yugur. Yugur. Do'stlar, mana keldik. Hozir boshlaymiz. Birinchi mashinaga kim oladi? Bir stak. Oladiganlar bormi? Men olaman. Men yo'q, men olaman. Men. Hamma talashyapti, do'stlar. 2 stak beradiganlar bormi? Ha, bor, men. Voy, do'stlar, yashil kiyimli aytibdi, do'stlar. Yana ko'paydiganlar bormi? Yana ko'paydiganlar bormi? Old Stark bormi? Bor. Men. Uy, do'stlar, qaraylar, olmos kiyimli sotildi. Do'stlar, olmos kiyimli qizil mashinani sotib oldi, do'stlar. Albatta o'l men. Hozir, do'stlar. Do'stlar, mana. Do'stlar, ikkinchi mashinani oladiganlar bormi? Men. Voy, do'stlar, oltin kiyimli aytibdi. Oltin kiyimli. Men 5 stak beraman, 5 stak. Ko'proq beradiganlar bormi? Bor, 8 stak beraman, 8 stak. Sotildi. Watch, do'stlar, mashina sotib oldik. Do'stlar, mashina sotib oldik. Watch. Kayfuyam. İyi do'stlar, qanday chiqamiz? O'pirib turamiz mana. Hop. Hop, tabriklayman bolakay. Rahmat, aka. Rahmat. Qora mashina sen uchun zo'r, u menga ham yoqardi, senga ham yoqadi degan umiddaman. Bo'pti. Minib ketdi. Bo'pti. Minib ketaver mana shaqdan olib. Pulni berda ketaver. Xo'p. Oh. Ana 8 stark bo'ldi, olib ketaver. Rahmat aka. Ochach, do'stlar, mashina sotib oldik, albatta. Ochach, do'stlar, mazza, do'stlar, vuh. Zo'r mashina ekan lekin. Yaxshi, pulimiz yetdi, do'stlar. Yaxshi ham mototsiklni sotdim. Bo'lmasa shunday zo'r mashina ola olmasdim, do'stlar. Keyin to'g'rilab qo'yaman buni. Uyga kiramiz, do'stlar. Albatta sizlar bilan yana o'sha javohir gang bo'ldi Minecraftda super biznesning 2-qismi tamom do'stlar. Xayr, sog' bo'linglar.